Maşalloh, har kuni 100 tadan ko'p smartfonni chegirma qilar ekanmiz. Biz xursand bo'lamiz. Dashi biz o'zimiz olayotgan narxlarda dashi sizlarga taqdim etyapmiz. Ishoninglar, narxlar bozordan arzon va hammasini 100% sifatini ta'minlaymiz. 50 dan ziyod uslubda tekshiramiz, tekshirib beramiz, tekshirib olasiz va oldindan to'lov qilmaysiz. Biz sizga qulaylik, yuqori sifat, eng arzon narxlarni taklif etadigan House Mobile'miz. Assalomu alaykum. Bugungi narxlar bilan tanishinglar va zavqlaninglar. Qarang, bizda qo'shimcha imkoniyatlarga boy takliflar. eSIMlargacha o'tgan 256 91 foizli 919 dollarga. Men shunaqa narxga olishga tayyorman agar shunaqa smartfon bo'lsa. Narxlar rosa arzon. Nega hali ham trenddan tushmagan bu modellar? Chunki 120 vatli quvvatlagichlarning o'zi narxi 50 dollar turadi. Smartfon 7 minutda zaryadlana oladi. Smartfonni kuni kecha korobka dokumenti yo'q, o'zini ham 265 sotdim. Bugun esa chegirma narxida 245 dollarga beraman. Note 14 Pro Plus 5G 400 dollar turadi yangisi. Sizni hayratlantirishda davom etmoqchiman. Qo'limdagi telefonda ishoninglar, obyektlarga yokida o'g'laga chiqib ketgan paytingizda va zdaniyalar nazoratiga qarang, 20800 amperlik batareyani tasavvur qila olasizmi? Power bankdan ham yaxshi, projektorlargacha bor. Bu noyob smartfonni men oddiy oldin tank degan modelni sotgandim, 800 dollar рабочий sotgandim. Buni narxi atiga 175 dollarga. Bu Full HD Plus displey, o'ta eksklyuziv model. Nimaga hozirgi paytda bu model tez sotilib ketadi? Chunki A54 tasavvur qilib ko'ring. Oddiy A17 ham 200 dollar bo'lyapti. Rabochisi 160-170 sotilyapti. Buni narxi esa 165 dollarga A17 dan 3 barobar kuchli smartfon ekanligiga kafolat bera olaman. Va men sizga bitta kuchli taklif aytaman. Oddiy misol keltiraman. A32 ni Koreyadan kelayotgan variant 464 talik 110 kelyapti. 90 dollarga 6 ga 128 talik dual sim kartali yangida faqatgina chexolda chiqqan, chexoldan chiqmagan zo'r saqlangan modelni taklif etaman. Aynan sizga Poco X7 Pro tezlik ramzi bo'lgan Poco modelini o'ta darajada kuchli variantini 255 dollar qilib beraman. Yangisi 400 dollarga ham dash topish qiyin bo'lgan model mana shu model bo'ladi. Bu 120 FPS PUBG'da. Shuni hisobiga ham ko'pchilik yomon haqiqiy kuchli smartfonligini yomon ham his qilib qo'yishadi. Aynan 256 91 foizli 915 dollardan bugun 16 Pro Max'larning variantlari nihoyatda ko'pligini ta'kidlab o'taman. Aynan sizga Honor 400 modelimiz, eksklyuzivniy model, eksklyuzivniy ishoning rangi o'ziga xoslik, noyoblikni taklif etadi. 275 dollar evaziga mukammal taklif inshaalloh. Aynan sizga Galaxy S24 Ultra ni taklif etar ekanman, 610 dollarga qilib beraman. 610 dollar bu sensatsiya narx. Ishoning, sensatsiya. 610 ga hozirdashi optim kelayotgan narx to'g'ri kelsa kerak. Shunaqa bitta smartfonni ko'rdim, to'g'risi men hayratlandim. Albatta siz ham hayratlanasiz, chunki men kuniga ko'plab smartfon sotgan inson sifatida ancha-muncha smartfondan hayratlanishim qiyin. Lekin bu haqiqiy san'at asari darajasida. Shunaqangi yangiki 256-85 foizli narxi 565 dollarga, 620 dollarga oling, shu smartfonni arzon olgan bo'lasiz. Lekin men berayotganda kuchli taklif. Yana 16 Pro Max. Nega aktual model bo'lib qoldi bu model? 256 92 915 dollardan. Bilasiz, 940, 950 sotayotgan edim kecha ham. Kecha smartfon olganlar bizdan xafa bo'lishlari mumkin bunaqa narxlarni eshitib. iPhone 11 ni 64 GB 90 dan yuqori 209 dollarga, iPhone 13 Pro ni 256 83 foizli Rabno 429 dollarga. Bilasiz, 429 dollarga hozirgina Telegram, Instagram storieslarimizga 128 talik deyarlarni qo'ydik. Men bugun birinchi filial tomonidan sizni hayratlantiraman deb boshida va'da berdimmi? Xudo xolasa va'damizni ustidan chiqamiz. Shunaqangi 128 talik narxda 256 lik beramiz. iPhone 11 Pro nimaga har galgi storiesdagilar tez sotilib ketadi? Chunki bular hozir Koreyadan 245 250 keladi, lekin men 225 dan beryapman. Foydalanadigan, xursand bo'ladigan smartfonlar. Bu smartfon sizga noyob taklif. Narx va sifatni stabillashgan ko'rinishi bu iPhone 2 mini da mujassam bo'lgan. 200 dan arzoniga 6497 olishning imkoni yo'q, lekin 185 ga House Mobile faqat birinchi filialdan olishning imkoni bor. iPhone 14 Pro ni 128 95 foizli narxi esa chekilma narxda atiga 510 dollarga. iPhone 6 610 dollarga 90 dan yuqori ideal variantda inshaalloh. iPhone 5 Pro Max ni 256 92 foizli 735 dollarga. Tasavvur qiling, bitta mijoz kecha menga olib kelib 750 ga bermay chiqib ketdilar. Siz bugun 735 ga olyapsiz. Qaranglar, bitta odamlar bor qanchalik ishni bitkazib beramiz deb harakat qilsa ham, lekin sotayotgan narximizdan qimmat aytsa ham bermay chiqadiganlar bor. Lekin biz
Bunaqa qilmaymiz. Biz mijoz keldimi, kerak bo'lsa foydamizdan o'tib bo'lsa ham tushib beramiz. Maqsadimiz ham mijozni roziligi. Mijozni roziligi bu bizni baraka omilimiz deb bilamiz. Redmi Note 12 Pro $110 8256 lik Galaxy S24 Ultra. Men sizga Dubai region beraman. Men sizga ekskluzivlik beraman. $635 takrorlanmas narxni taklif etaman. Bu nafaqat ajoyib, balkim ishlashi ham o'ta ajoyib bo'lgan smartfon. Qo'lda erkin o'rnashadi, ishlatishga qulay. 195 dan kami yo'q bo'lgan modelni 185 ga beraman. Ishoning, 1 yildan keyin shu holatda ishlatasiz, 185 dan qimmatga sota olasiz. Aynan sizga Galaxy S25 ni Navy Blue rangi, ekskluzivni 12256 lik. Qarang, kecha menga o'zimga 540 dan keldi 25 lar. Bugun men sizga 540 ga beraman. Bu optim narxlarda olayotganingizni his eting iltimos. Juda arzon narxda beryapman. 64-88% $205 ga yorqin sariq rangda ishlangan eng mukammal variantda. iPhone 14 Pro Max ni 128 talik $525 ga tasavvur qilyapsizmi? iPhone 14 Pro dan 530 deyapman. Bu haqiqiy noyoblik. Snapdragon 888 chipi. Bu Galaxy S21 Fan Edition. Fanatlar uchun chiqqan ekskluzivni limited variant. Aynan bu o'ta tezkorligi bilan, o'ta yoqimli rang ekanligi bilan ajralib turadi. Ikkita sim kartali $210 ga, puliga 100 ga 100 arziy oladi. Bu smartfon narxi $255 ga A- holatda. Aynan sizga A17 ni 150 ga berishgan mayli. Barakasini bersin, siz olib foydalaning. 6 ga 128 talik Note 12 Pro 5G. Bu smartfonning narxi $125 ga bo'lishi mumkin emas. Bunaqa sensatsiya narxlar noyoblik degani. $185 ga Galaxy S21. Aynan Redmi Note 11 ni 64 talik ideal variantini $70 ga taklif etaman. iPhone 13 Pro Max ni 128 talik ideal variantini chegirma narxda $475 ga beraman. iPhone 12 Pro ni 128 91% variantini chegirma narxda eng arzon narxda 295 ga beraman. iPhone 13 Pro ni 128 100 batareykalisini $399 ga beraman. iPhone XS ni 64 100 batareykalisini $175 ga beraman. Aynan iPhone 12 ni 64 97% $225 ga. Mana misol bu aytayotgan narxlarim sizga oddiy ko'rinishi mumkin, lekin shuni biling, mana shu telefonlarda kami 245 dan kami yo'q. Men sizga 225 qilib beryapman. Bu narxlar sensatsiya. 64 GB 81% $199 ga. 200 dan arzoniga iPhone 11 hozirgi paytda yo'q. Men sizga 14 plus beraman. Shuni bilib oling, ma'lumot kelganda aytib o'tishim joiz. iPhone ni qanchalik kattasini olar ekansiz, shunchalik rohatlanishingizga kafolat bera olaman. Bu 14 plus, tasavvur qiling, iPhone 13 Pro narxidan arzon, $400 ga. 100% radnoy noyob holatda. $240 ga 64-93% iPhone 11 Pro va 64-89% batareya bilan eSIM gacha o'tgan $210 ga haqiqiy mukammal variantini xarid qiling. iPhone 13 Pro ni bunaqa yangisini keyin $410 ga xarid qila olmasligingizga ishonib zakaz bering. Bu noyoblik, bu eksklyuziv variant. 128 talik 365 ga ham bor, hattoki iPhone 1 ni 128 talik 90 dan yuqori 97 bo'lishiga qaramasdan $218 evaziga. iPhone 13 ni $430 dan yangilik orqalariga matviy laminatsiyalargacha qo'yib qo'yilgan. 64 GB 93% $240 evaziga ideal holatda iPhone 2. S22 larda 250 dan yuqori eng tiniqlarini kolleksiyada bor islomiy balotiy rangda. Bu rang smartfonga qandaydir qimmatlikni taklif etadi, noyoblikni taklif etadi. $43 ga ham bizda Redmi 10 bor. O'ta ideal, hammaning ishonchini qozongan model. Oddiy misol A82 190 ga ketib sotilyapti. Bugungi kunda 190 ga kelib sotilyapti. Bugun esa bu smartfonning narxi sizni hayratlantirmasa zakaz bermang iltimos. $139 ga. iPhone 6 Pro 256 91%lisi $795 ga. Xudo xolasa 800 arzoniga 91 lisini olish 16 Pro ni ayniqsa naturali hozir defitsit bo'lib turibdi. Bizdagi narxlar arzon, bizdagi sifat noyoblik. Bunda Snapdragon 8 Gen 3 chipi, ya'ni Galaxy S25 Ultra chipi yotibdi. Bu S25 Ultra dan 2 barobar darajada qimmat bo'lgan va hozir 2 barobar darajada arzon. $800 dan kam sotilmayotgan 25 Ultra ni teng yarmi $400 bo'ladi. Buni 400 ga berib yuborishga to'g'ri kelmasa ham tayyormiz. Hurmatli obunachilar, bu smartfonlar bilan sizni albatta rozi qila olamiz. Har bir obzorda, har bir taqdim etilayotgan smartfondan chin yurakdan chiqib
kelayotgan takliflarni his eting. Biz sizni xudo xohlasa har doim rozi qilib keladigan magazinimiz. Albatta bizga obuna bo'ling, biz bilan qoling. Biz sizni inshaalloh bu birinchi filialimizdagi telefonlar bilan tanishtirdik. Ikkinchi filialdagi noyobliklarni pastda Telegram havola orqali ko'rishingizni so'rab qolaman.